Dostlar, huddu mana şu yerde kuzlarımızı suyumça kıyandık. Bundan olduğunu partilerdi. Şu Sayfullah akamızdan vadasını o geldi. Lakin vadasını büzdü. Kanaka, ne demek büzdü deyseler mi? 800 milli kuzlarda opçem yaptılar da bu sefer. Daholası yap geleniz paracan. Kengi seferge ettim onunla orzanı yap geleniz daholası. Kuda holası. Bana kengi partiyaga eğer 800 milli kuzlarda opçem yapsanız 500 milli verirsen 800 milli kuzlarda. Bunu veririz daholası. Yaptı. Bu mesela videolarımız başlayalımız. Bu bugün videomuzu karın. Kozlarda mesela maç kozlar kozlatmamız ama maç kozlarımızı. Kut şu kozlarıyızı mesela kelip sağlaştırı alışadı, yanma koyu alışadı. Bir kıl hoştan kozu alıp gelişe diyen olsa, ne iş buldu ekken olsa, ay bir yüzü yüzü için 200 bin isimler arzankı veririz. Arzankı veririz. Buladı he? Labız mı? Labız. Telefonda uçur başlar bulma yaptı mı? Telefon uçmaydı. Sizden cevabı bulma yaptı mı? Lekin şunusundan kursağımız. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum qadrli do'stlar, qadrli obunachilar, qo'zishqibozlari, qo'chqorishqibozlari. Hozirda biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'iga yetib kelganmiz, Sayfullo akamizni qo'ralariga. Do'stlar, yangi partiyalar kelibdi. Cho'chimasdan pastdagi nomerlarga telefon qilasizlar, chunki o'sha aytganimizdek eldan 200 ming, 300 ming arzon berib, tars-tars 1 soat, 2 soatda tugatib qo'yaptilar. Iloji boricha shu videoni ko'ray ekan bo'lsangiz, raza telefon qilishingizni so'rab qolamiz. Nimaga aytsangiz, 2 soatga qolmay qo'zlarimiz tugab qolyapti. Endi bu qo'zlarimiz necha oylik bo'ldi? Farajon, bular 6 oylik. 6 oylik qo'zlar. Ha, 2 dona, 3 dona, 5 oyligi bor. Ha, 6 oylik, 5 oylik qo'zlar. Hammasining quloqi butun bo'ladi yana. Hammasining quloqi butun. Asha qara yurg'izaylikda olmasam. Hammasining quloqi butun, muqarrilar. Hammasining quloqi butun. Jonavorlar, quloqini qaranglar-e. Hammasini qulog'i butun ekan, muqarrilar. Ko'sta emasiz. Yemoq uchmoqi sinovdan o'tdimi? Sinovdan o'tdi, farajon. Yaxshi. Ha. Gap. 10 kun sinov olishadi yana. Yana sinovi bor 10 kun. Sinovi bor 10 kun. Bemalol boqib ko'rishaveradi 10 kun. Bularni qanday kelishamiz? Nech pul qilib berasiz narxini bularni? 1 million 650 dan beramiz, farajon. 1 million 650 ming so'mdan qilib berasiz. Kelishadigan xonasi bormi? Bor. Bu el qator qilib qo'ydingiz hozir buni. Mana, bo'ldi shang, hop. El qatori bo'ldi. Xo'p, o'tib beramiz. Hamma o'shta 1 million 650 ming, 1 million 500 ming chiqaryapti-da. Kamir borda, farajon, o'tib beramiz. O'tib gapiring, mana qo'lingizni ushlagan qilib xursand qilib, 200 ming o'tib beraman dedingiz. 1 million 600 dan berishsin. Yo, 50 ming, 50 ming ish qilinmaydi. Ay, men yana 50 ming o'tib beraman mana. 1 million 550 dan. Bir joyga. Aka, qarang, muqarang. 800 minglik qo'zini topib bering menga, men 800 mingni olaman. Senga safar topamiz mana. Yo, hozir topamiz. Uni arzon topamiz. Vada berdingizmi? Vada berdim. Ha, bo'ldi, endi bundan jazoingizni yuying endi mana. Ay, biz yuying. O'ting dan, dangal-dangal o'ting endi. Bitta gapiraymi? Ammo o'tmayman qaytib. Mana 1 million 500 dan mana bir joyga, farajon. 1 million 500 dan. Qo'yda o'lcham ham ketishaveradi, tortib ham ketishaveradi. 1 million 500 dan. Bir dona olganga. Bir dona olsa ham, ikkita olsa ham, uchta olsa ham. Bitta gapiraman. Endi sen mana obunachilar o'zi yozadi. Agar hammasini olgan 1 million 450 dan berasiz. Aybingizni yuvish uchun. Sizdagani endi yo'q endi. Aybingizni yuvish uchun. Qo'zlar o'zi katta o'zi farajon. Qo'zlar yon zo'r ekan aka. Qarang. Qo'lingizni qattiqroq siqsa o'tasizmi? Endi o'tadigan qolmadi farajon. O'sha. Xo'p deyin, xo'p deyin. Aytib aybimga mana 800 mingdan arzon qo'zi olib beraman. Keyingi safar ko'rasiz. Aha. Ha, 700 mingdan chiqaramiz xolasa. Gap yo'q. Hech bo'lmasa 15 ta olib kelaman. Tanlab olishga 1 million 500 dan ketdi. O'ptim olganga oz-moz o'tasiz. Hammasini olganga. Ozmas o'tamiz. Baraka mana, bo'lar ekan. O'ylar yo'q deganingizdan tortishaman deb turdim o'zi. Do'stlar, mana optim olganga yana ozmasdan kelishtirib beraman debdilar. 1 million 500 ming so'mdan qolgan tanlab olasiz. Bozorda manaqalar bermaydi-da 1 million 500 dan do'stlar. O'zlaringiz bilasizlar. Mana uni sinab olarmaysizlar 1 million 500 ming so'mga. Yemoq uchmoqiga yana 10 kun sinovlari bor deyaptilar. Eng qizig'iki do'stlar, videoda oxirigacha ko'ringlar. Bundan bag'i narxlarni yanada arzonlashtirib ketamiz. 1 million 250 ming ismli qo'zilar bor do'stlar, o'shalarni ham sizlarga bir qator ko'rsatamiz. Bularni qamab o'ramizmi? Bularni qamab keyin partiya ko'rsatamiz-a? Do'stlar, mana navbatdagi partiyaga beramiz navbatni, lekin hozirgilar bilan hech qancha razlisa qilmasakanda, bo'yi ham, uzunligi ham, bu quloqini butunligi ham, cho'poni ham bitta bo'lsa kerak bularda. Bitta. Cho'poni ham bitta, chunki quloqida ham eni yo'q. Dumbalari ham bir xil ekan hozirgilar bilan. Bularni soni nechta endi? Bular soni 43-ta. Soni 43-ta. Nechtasi soliq, nechtasi qo'chqor? 4 dona urg'atisi bor. 4 dona solig'i bor. Qani solig'i? Qani? Ay jonavor. Mashina solig'i? Ko'sta emasin. Qulog'ini butunligini qarang endi bularni. Endi Sayfullo aka, bularni narxini kelishtiradigan bo'lsangiz, aybingizni yuvish uchun bir bo'ladigan qilib, tortishmaydigan qilib ayting. Mana 1 million 400 dan farajon.
1 million 900. Undan o't berasiz. Dastatchasini qilib berasiz. Qilib beramiz. Bo'lmasa tanlab olishga ham berasiz. Martin qildingiz, mana nima qilmayman. Beramiz tanlab olishga ham. Tanlab olishga 1 million 900 dan olish o'rni. Bitta olsa ham, 10 ta olsa ham tanlab olishadi. Asmas o't berasiz. Hammasini olsa. Yo'q, endi qarajatdan qolmadi. Azgintadan yo'l qilib beradi. Bittadan qolmadi endi qarajat. Ko'zlarimizni ko'rsataylikda mana do'stlar 1 million 900 ming so'mdan. Tanlab olgani arziydimi? Ashinisi bo'g'ilib qoldi hozir. Ha, bo'g'ilib qoldi. Irg'ochi o'sha. Urg'otsimi? Ha. Buni o'zi yo'tali kasali yo'qmi? Yo'q, yo'q, yo'q. Farajon, ular 10 kun sinovi bor bularda. Hoy, muqarilar, jonivorlar. Ko'sta emas ilon. Ikkol mashinalari qilinganmi, qilinmagan? Yo'q, qilib olishadi. Ikkol mashinalarini qilib olishadi, bir qator. O'sha yo'taliga qarshi, bitga qarshi, jigar qurtiga qarshi. Endi bular issiqda baribir alayotdi, farajon yo'talib, boshqa bo'ladi, chang-pang deb. Yo'tali bormi qo'ydi? Yo'q, endi bitta ikkita bo'lishi mumkin, endi ichida baribir. Yo'tali bo'lishi mumkin. Endi 100 ta qo'ydi ichida bitta ikkita bo'ladi-yu. Gap yo'q, gap yo'q. Lekin sog'lomligi 10 kun sinab olishadi. Ha, 10 kun behijada sinab ko'rib ketaylik qilishadi, farajon. Qo'y. Kashdan so'raganlar kashdandan bor ekan, qora so'raganlar qora bor ekan. Aka, mashin bilan u narigi chekkada yo'talyapti hozir, ikkitasi. Ha, bo'ldi. Ikkitasi yo'tali bor ekan. Uni ko'rsatamiz unga, farajon, ularga. Gap yo'q. Endi bularni bitta olsa ham, ikkita olsa ham dastlabga qilib beramiz, dastlabkalar qanday bo'ladi? Samarqandgacha barajan. Nechta olasiz? 5 ta olasizmi? Hop, mana. 5 ta olasiz, Samarqandgacha. Chunki haliga Xorazmdan telefon qilishyapti. Ular endi iloji uzrimizni aytqoyapmiz. Mashina bo'lmayapti issiqda. Dastlabki bo'lmaydi. Dastlabki bo'lmaydi. Samarqandga olib ketsa bo'laveradi o'zlari. Haydab ketsa, shegacha olib beramiz. Dastlabki. Hozir bularni ajrataman desangiz ham, buni hammasi pashti bir xil ekan, jonavorlar. Ko'sta emas iloji, muqarilar. Hammaga nasib qilsin, shunaqa qo'zi qo'chqonlar boqish. Endi bulardan ham pulingilari bormi ichkarida? Bor, farajon. Bularni qamab o'shalarni ko'rsatamizmi? Aha. Mana do'stlar, qo'zilarni uzoqlardan so'mka qiling deganlarga, mana qo'zilardan men deyarli 2 metr uzoqligida turibman. Mana yaqinlashadigan bo'lsam, mana 1 metrdan so'mkani qilyapman. Sizlarga borini holatini ko'rsataydim. Telefonda katta ko'rinib qolyapti ekan, kelib o'zlaringiz ko'zlaringiz bilan ko'radigan bo'lsalaringiz ham, bemalol savdosini qila olish imkoniyatingiz ham egasizlar. Bizi obunachilarimiz ham videoda oxirgacha kuzatib boradigan bo'lib qoldi. Nimaga desalaringiz, o'sha aytganimizdek, sen xaridor bonus qo'zilar. Oxirida 1 2 3 4 5 6 7 dona. To'g'rimi? 8 ta. 8 dona, adashdim. 1 dona irg'ochi bor. 4 5 6 7 8 dona ekan. 1 dona solig'i bor bu yerda. 1 dona solig'i bor. 1 dona ko'kidan bor. O'sha xoshtog'alarimiz yaxshi ko'radigan trendga chiqayotgan yangi ranglardan. Endi bularda bonus joyi o'sha aytganimizdek, aybizni yuvish uchun aybizni beramiz. Qancha qilib berasiz? Orinlar aytib ko'r, ha. Tortishmaysiz siz bilan. Ha, tortishmaysiz. Bo'lam urib ketdi-da. O'sha 1250 dan barajon. 1250 dan, ha. O'zimdan qolgan, ha, xijolat to'laydigan narsa aytyapsiz o'zi. Qarang, qo'ydi, qarang. Bo'yi ham o'zi salkam 6 ming chiqadi-da. Dastlabkasini qilib berasiz. Qilib beramiz dastlabkasini. Tanlab olsam o'sha narxdan berasiz. Tanlab olsa ham barajon. Hamma bitta irg'asini qo'shib ketishadi-da. Irg'asi o'zi qolib ketmasin. Gap yo'q. Barakasini bersin. O'zi soliq talash bo'lyapti, siz qo'shib ketadi deysiz. Endi bitta ishda o'zi qolmasin deysizmi? Gap yo'q. Do'stlar, mana qo'zlarimizni ko'ringlar, holatlarini 10 kun sinovlari bor. Yemoq, ichmoqiga garantiyalarni beryaptilar, lekin bo'ktirib, oyoq qo'lini cho'loq qilib qo'yib, o'ldirib qo'yadigan bo'lsangiz, joniga garantiya berilmaydi. Joniga garantiya berilmaydi. Hech kim o'ziga garantiya berolmaydi. O'shining hisobiga bu qo'zlarimizga 10 kun yemoq ichmoqiga sinovlari bor, bemalol boqib, yemoq ichmoqni sinab ko'ra olasiz. Manzilni eslatib qo'yamiz do'stlar. Manzilimiz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'ida. O'sha arzonchilar, optimchilar yig'ilgan Fazil akamizning xonadonlarida bo'ldik. Doimo sog' bo'lasizlar do'stlar.